Yarim stakan qaynoq suvga 3 bo'lak гвоздика, ya'ni qalampirmonchoq solib, ustini bekitib qo'yamiz. Suvimiz 1 soat turdi va iliq holatga keldi. Buni ustiga biza 2-3 bo'lak man tayyorlab qo'ygan edim, tayyor limon to'g'rab qo'ygan edim, limon solamiz va bitta kichkina qoshiqda toza asal solamiz va buni yaxshilab aralashtiramiz. Endi man sizga buni nimaga ichish kerakligini hozir aytib beraman. Baraka topkurlar, 21 kun shu раствор ni ertalab och qoringa, nahorga iste'mol qilinglar. Qiyin emas-ku. Bilasizlarmi, har qanaqa akne, ya'ni угри larni teg tugi bilan yo'q qiladi. U xoh yelingli угри bo'lsin, xoh virusli угри bo'lsin, xoh dermatitli угри bo'lsin, yuzingizdagi угри bo'lsin, orqaga toshgan угри bo'lsin, har qanaqa угри ni teg tugi bilan yo'q qilib tashlaydi. Har xil мазь li ham kerak bo'lmaydi sizlarga. Oddiy shu раствор bilan 21 kun iste'mol qilasizlar. Ta'sirichi уже 2-3 kunda bilinishni boshlaydi. Bu oddiygina раствор tayyorlashni eng yaqin og'ayningizga yoki tanishingizga tashlab qo'ying, o'rtog'ingizga tashlab qo'ying. Mazza qilib foydalansin, har xil мазь lar qidirib yurmasin. Aytgancha, shuncha o'rgatgan narsamga menga obuna bo'lishni unutmanglar. Layk bosishni ham unutmanglar. Sog'liq birinchi o'rinda, salomat bo'lasizlar.